سلام علیکم کوپ چیلیک بازار ازش گرانت شد چطور ولادتن ایت اصلا دیده از گلیم فقط فایده کرده استارم زیاد تام زیاد فایده کرده گم است زیاد حالت دواس کرده گم است یه آشن دیم بس شن دیم چون این دوستا بس دا این ارزان گلیم دار داشت زاویتام حیران من اگر نخست دیگه بیرون میمیسم من میشه ارزان سطور است بزیست دوستا دوآ کرده دوآ کنید دوستا لایک باشید پادپسکه باشید میانسه هر دویم دک دوستا یشان گذاری این خلیج ماشت تومان دا اورگ زاردن کلا دوستا کارمشی گاز کرب بوم می دوستا کارمشی کرسل این بولاده یول دا ریمونت بولی اپت بزد کارمش که دا اونه ساک ایمبلیم ولار بار ای یا دا زینت دکانه زینت دکانه زینت دکانه و مبل سالن تیپا دا گراند پلاس دیوستیم کیراستار لایک پات کن بازم بزرگ دوستار یه ارزانی دارم ارزان نقطه شیگام بس هر هفته سردم شو دلاریم چون نفر چرا نفر خوب هفت خدمت دوام بس خم از سکیت کرد دوستار خم از سکیت کرد کیم چون بو چه طوری مسافر دوستارم بس کارد دوستارم بس آقایانم بس بارچاس خم از سلر چون دوست شنار گفتار من هم از تیار سلاروشون. السلام علیکم. آنو مرکن. تلمیناتر دمی افتادم باس. تلمیناتر برات دیدم. یاشین سان. یه لبیک سلام علیکم. یاشم است سال زاشم. السلام علیکم. چرچه ماستن. همه حیران ده اوسلر گلم سواد فایده کرده سر میدی. بزگه فایده کردن بزگه دعا کردیم. دوره چپم. الله خوی بدن بیاریم. آه نه. نما یعنی شلوغ نامزد بخواد توی لیکه سلام شنوم شروع شد استرودی سلام لیکم از آبوناتیله توشکیم بازار خورشید بازار اینستاگرام تیک تاک و مسافر دکه مسافر برادر آبسینگله همه لگه سلام همه لشی لگه الله روایت برکه بیرسن همیشه اویل ده توی بیرسن کسال بوم ایله بذار من اگر این لذت بوده 15 آوریل 31 می گذشته اکسیا اعلان کردیم سلام چون من آذر اکسیا چی دکسیا ترکن اکسیا چی دکسیا قوام زه پنجشنبه جمعه شنبه یک شنبه کنه آذر شو نمیلده یعنی هم اکسیا نم بمب باسی که شروع کردیم زه تنش تریب چکم زه نه اولدم ما با آذر کمین تریه ده چرا ولی کمین تریه قاضرگیم آدم نه آنگلش تر واسه شون سوارن نبودن بر تبرک لب کویسه که خدا حالته. تاک. آخرش چکاریم ویدیویم از. سکس کنالدن آخرش چکاریم ویدیویم از. بیاد 370 کامنت داریم. نه شونه بتم بتم دخ. کورب چکن. یه بیاید خام از بربردن چرایلی. تلی زنده اینی چرایلی زنده جدایم اوت چرایلی زنده. من دکتر نیز بودم جدا چرالی کتب آل زد کوفیلر خش ماماری بودن خریدالان کتب آل نیز جدا خورزان کتب کم زد لکن پول میزیت می خورم سه که میزم انشالله یه نه دکتر نیز بار خرید خش آل شد خلا دیو تو باش تاس کسند آمین اشلاقم برکت سنی برسن سلام علیکم الله راضی بون انشالله اشلاق ریزیه وای بونو باره ایل بیه که جدا یم چرالی کامنتر ل هم اسب بودن چرالی یه نوشن بود تاسن خرین بیتش خلیک شونه خفه ما سنا نگریلیک شو کامنترم دیج خرم ازه بید همه سبز بودن چرا دل ده همون قوم ازم بیت دست توخته تام ازه خرم این حال ده اوت کیان گل کدی خبر او بخواست اوت این جواب برسه دوم ویدیو چکار کنی تر لایک باز کن آدم که مگه این میشه گلمنو تو دیگه کن چه ولله گو میگیم این مخن بروز میگوشم هم ما خارخو من خوب کم نتونستم نه خوب ایرو خواج اتاق انگیزه خواصم پلی اپت شوند از خواتلی فرزندان تربیلگندار چون دنیا ترکنچه ترسون شنگه بیرون زدی
Elbek hoji ota onangizga havasim kelyapti. Shunday saxovatli farzandni tarbiyalaganlari uchun dunyo turguncha turishsinlar. Nima deysiz? Men o'zim tanladim mana. Dilfuzaxon Musayev. Dilfuzaxon Musayev, avvalambor tabrik uchun katta rahmat. Chiroyli kommentariz uchun. Hali hoji bo'lib ulgurganimiz yo'q. Alloh nasib qilsin. Mana chiroyli kommentariy qoldiribsiz. Shu kommentariyga mana sizni tanlashdi mana Xurshid Abzor, tabriklaymiz. Yozib qo'yin. Mana shu siz g'olibsiz. Siroch. G'olibsiz. Kim olib ketishingiz mumkin? Mana. Shunga berdik. Mana mana shu kelam. Dilfuza opami, singilmi? Mana shu kelam sizga. Kelib olib ketishingiz mumkin. Gilamni orqasiga mana yozib qo'yadi. Sovrinimiz Dilfuza Musayevaga nasib qilgan ekan. Sizni tabriklaymiz mana sovrin bilan. Keyingi xudo xohlasa mana hozir keyingi chiroyli kommentariya qoldirganga boshqacha narsa taklif qo'yamiz, xudo xohlasa mana. Kattasidanmi? Gilam emas bu gal, mana chiroyli kommentariya qoldirganga mana. Duxobka sovg'a qilamiz. Ana, boriga baraka do'stlar. Boriga baraka. Chiroyli kommentariya yozasizlar, like bosasizlar, videoni oxirigacha ko'rasizlar va duxobka tekiniga olasizlar do'stlar. Keyin mana bu bizaga negativchi ukamizmi Nuriddin degan. Ukamizmi ukamiz. Sizdan bitta iltimos, 31 may kuni sizni kutib qolamiz. O'tgan gal kommentariyani chiroyli negativ yozgan ekansiz, ana duxobga televizor yotgan ham o'zingizlarda ichingizda deb aytgansiz. Shuning uchun o'zingiz kelib mana shu yerda ishtirok etib, o'zingiz barabandan anaqalarda tortib tanlab berishingizni xohlardik. Shubhaga o'rin qolmasligi uchun biz endi polbin emas biz, polbinchilarga qarshiyamiz. Polbindan yo'qroqmiz. Siz endi uyda o'tirib, pol ochib o'tiribsiz. Alloh umringizga baraka bersin. Bo'lmasa, mayli aka, boshlaymizmi? Narxni bilan tanishtiramiz. Ketdik. O'chirib qo'yaver endi. Hammamiz Alloh jannatlarga daxil qilsin. Alloh ishlaringizni. Ana bitta amalingizdan berib yuborsin onamlarga sovg'a qilgin. Yana sovg'a deradi, oda. Duo qo'ying, chiroyli qilib. Mana, pulingizdan kerak emas, onagidan bitta duo qilasiz, yotib olib namozda. Mana, ana sizga mana shu podarka sovg'a. Bitish qolgandi. Oxiroq. Ko'rdan qolgandi. Endi. Voy. Hammalarimizni Alloh jannatlarga uchrashgan nasib qilib, jannatni jannat qilsa, payg'ambarimizdan suyuq qulmatlar bo'lishgan nasib qilib, namoy amallarimizni o'ng tarafimizdan bersang, kafanni ortimizdan bermasang, bu yolg'onchi dunyodan nomardlarga muhtoj qilmasang, robbana atina fid dunya sana va fil oxirat hasana. Allohu akbar. Sen ham xudo xolosa duo qilsin nasib bo'lsa. Xo'p, duo qilasan-a? Qanda ber boshqa. Ey, mayli. Alloh birlaringga ming bersin. Xursand bo'lganlaringiz, duo qilganlari. Nima niyatlaringiz bo'lsa, Allohim niyatlaringga yetkazsin. Bola chaqalaringiz, nevaralaringiz evaralik bo'linglar ilohim, nima? Shu bolalaringiz rohatini ko'rish nasib qilsin. Rahmat bo'lam, rahmat. Ana mana do'stlar. Mana. Uzr ovora qo'ydik. Yo'q. Tekin ketdik ham. Sog' bo'ling. Obunachilar mana payshanba, juma, shanba, yakshanba kuni 4 kun aksiyamiz, ichida aksiya. Mana yangi daroshkalarimizga 80 talikdan 40 mingdan. 40 ming so'mdan. 40 ming so'mdan. Ko'ringlar. Birliklar 50 ming so'mdan. 50 ming so'm. Mana birliklar. Biru 20 liklar 60 ming so'mdan. Mana har xili bor. 1.5 liklar 80 ming so'mdan. Mana haytek gulliklari. Sifati yaxshisi bu. O'tgan galgi sifatdan ancha sifati yaxshi. Ha. Lekin bemalol ko'rishinglar mumkin. Yana sizlarga bitta yengiligimiz bor. Hozir uni ko'rsatamiz. Qalin 80 talaklar emas. O'tgan gal agar eslaysiz, 80 mingdan qo'ygandik. Metrini bu gal 60 ming so'mdan. Ana, tanlab olishingiz mumkin. Och. 60 mingdan. 1 metr 60 mingdan. Bu ham 60 ming so'mdan. 60 ming mana. Barakasini bersin. Mana. Mana qalin daroshkalar. Mana do'stlar. Metr 60 ming. Buni orqangdagini ham ochib o'rgin. 60 ming so'mdan. Mana yaxshi ekan qalinligi. Mana. Elbek shuni zararga berib o'ryapsizmi? Zarar. Turishi zarar. Turishi zarar. Xalq foydalansin, Alloh g'oyibdan yetkaradi. Ana. 1 metrliklar, 1 metrliklar mana. Lubboy joyda borib qiziq ko'rishinglar mumkin. Narxidan qo'rqadigan joyimiz yo'q. 80 ming so'mdan metri mana. Mana. Bamlar ham 80 ming mana. Buni 150 mingdan sotilgan menimcha. 80 mingdan. 120 liklar mana. Mana qalinligini ko'ringlar mana. Qalinligini ko'ringlar mana.
Sizlar uchun azob obunachilar, sizlarni hamisha hurmat qilamiz, qadrlaymiz. 100 mingdan metri. Faqat foydalanib qolinglar, mana. Lekin haqiqatda zo'r narxlar. 100 mingdan zo'r narx. 1.5 liglarimizda metri 130 ming so'mdan. Payshanba, juma, shanba, yakshanba kuni, dushanba kuni kelib, mana shunaqa deb til odamni tilidan ushamanglar. Shoshilinglar, mana sizlarga imkoniyat beramiz, imkoniyatdan unumli foydalaninglar. Payshanba, juma, shanba, yakshanba kuni. 4 kun do'stlar, mana shunaqa olasizlar. Do'stlar, bunaqangi narx. Keyin zavodida ham yo'q do'stlar. Bundan ham qalin daroshkalarimiz mana. Aytyapmiz, zararga beraveramiz do'stlar. Do'stlar keladigan bo'lsa undan ham qalin 80 taliklarimiz mana 80 talik daroshkalar. Metri 80 ming so'mdan. Metri 80 mingdan mana. 80 mingdan. Mana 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 shu yetgacha 80 mingdan metri. Past pastdan tushur ha, shunday mana. Mana 80 mingdan. Mana. Mana shunday. 80 mingdan. 1 metrliklari mana bular. Bu ulardan ham qalin 100 ming so'mdan. 100 mingdan. Mana. Mana. Ko'ring. Bemalol mana. Tanlab olasa 100 mingdan. Yo'q, Elbek u qalin-ku bular. Qalin. Bemalol zavodni nimasiga kirib, narxnomasini qiziqib ko'rish mumkin. Bemalol. Bemalol. Mana 100 ming so'mdan. Faqat bizada mana YouTube'dagi Toshkent bozori, Instagram, Xurshid Abzor, TikTok'dan kelayotgan obunachilarimiz uchun. Shunday. Sizlar uchun. Do'stlar, bizga paddishga qilib layklab bosaveringlar, kelaveringlar. Arzon. Shoshilinglar. Vaqtdan unumli foydalaninglar. Faqat sizlar uchun 4 kun. Ikkin bu tomonda momuqlardan skidka qilyapsiz-a? Momuqlarda mana 240 ming degandik Turkiyanikini. 200 mingdan. Samarqanddagini u yo'lak olib chiqib qo'yganmiz-a? Samarqandni xuddi shunaqa momuqlari bor. 3 xil rangi bor. Ular kvadrati 80 mingdan tushirib qo'yganmiz. Nech pulida o'zi? Qimmatida ular ham. Endi o'zining narxi ancha baland. O'zining narxi. Obunachilar uchun. Xullas, bu videomiz do'stlar faqat biz Butta hech qanaqa xavotir ham olmanglar, nima ham qilmanglar. Alloh bizga kamomatini g'oyibidan yetkaradi. Biz Allohga tavakkal ish qilamiz. Shunday. Zararga beraveramiz do'stlar. Shuning uchun do'stlar, mehnat qadrlab bitta like bosib qo'yinglar. Kelaverasizlar, hammaga omad, yaxshini ko'rsinchasiz, sog'omon bo'linglar do'stlar. Shoshilinglar.